Dada, turing. Shifoxonaga olib boraman hozir. Salqinda o'tirib turing, mashina ham kelib qoladi. Obbo, yana ota bolalar-u. Abror aka, yaxshi ham kelib qoldingiz. Otamni doktorga olib borib kelaylik, больница ga. Скорый chaqir, tezda keladi. Abror aka, tezroq bormasak, dadam o'lib qolishlari mumkin aka. Ema, qara, muncha vahima qilasan. Ana dadang tuppa tuzuk. O'lmaydi. Mani ozgina ishlarim bor edi. Bo'pti. Xafa bo'lma o'g'lim. Ha, ishi bordir-da. Yuring dada, erta o'tirib turaylik, boshqa mashina kelib qolar. Eh, yaxshi ish qilmadim. Nimaga havolanib ketdim o'zi? 5 kunlik dunyo bo'lsa. Axir aytishadi-yu, insondan yaxshilik qoladi. Eh, dada. Shu holatda qolib ketmasmiz. Hali shunaqa kunlar keladi. O'zimni mashinamda sizni har kuni aylantiraman. Mana ko'rasiz, dada. Abdurahim, yuringlar tashlab qo'yaman. Bo'ldi aka, hozir. Dada, turing, Abror akam keldilar. Dada! Dada! Haydang tezroq.